Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xolasa, 2024 22 oktyabrda, Xudo xolasa, o'zimiz Uchko'pirikdamiz. Mana Navoiy akamiz, Xudo xolasa, Abdumalikjon tandirlar, mana YouTube kanalimizda, mana kanalimizda ko'ryapti. Assalomu alaykum, O'zbekiston, Xudo xolasa. Kanallarimiz bor, YouTube, Instagram, TikTokda obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, yetkazib qo'yib beramiz. Ha? Noldan ko'rib turibmiz, mana shu yerda soxonaga kelgandik. Akamiz bilan. Ustalarga. Xudo xolasa. Tandirlarimiz zo'r chiqmadi, rahmat Abdumal tandirlarga. Haqiqatda aytgandek zo'r ekan. Rahmat. Ishladi aka, har xil Duolar xizmatlar qilib, tura-tura nonlar chiqarib chiqaveraylik. Rahmat akam. Uchko'pirikdamiz o'zimiz, Uchko'pirikda. 22 oktyabrda Uchko'pirikda, Xudo xolasa. Abdumalik tandirlar. Assalomu alaykum, O'zbekiston, Xudo xolasa, Abdumalikjon tandirlari. Assalomu alaykum, Navoiy akalarimiz, O'zbekiston, Xudo xolasa.